لا إله إلا الله محمد رسول الله أشهد أن لا إله إلا الله أشهد أن محمد عبده ورسوله. Assalomu alaykum o'rta Osiyo musulmonlari. Avvalambor duo qilamiz, tinchlik bo'lsin yer yuziga. Alloh taolo shifo bersin menga, men qatori barcha yer ahliga, yoshlarga, go'daklarga, doktorxonaga borganlarga, borolmaganlarga, Falastinga, butun yer ahliga inshaalloh yevreylarga islom bo'lishini, yer yuziga islom bo'lishini Allohim nasib qilsin. Robbana atina fid dunya hasanatan va qina azaban nar birahmatika Allohu akbar. Endi birdaniga 5-6 ta tema haqiga 2 minutdan 1 minutdan gapirib chiqaman. Har bittasiga bittadan video qilishga uncha hafsalam ham yo'q. Men nima yana bitta gapiraveraman. Masalan, Mahdilik haqida gurung qilaman. 1-2 minut dabbatlar haqiga 1-2 minut gurung qilsam, keyin yangi ruqiya kasallarga mana kasal bo'ldim. Bir ikkitasi ruqiya qilib, bir ikkitasi bodo qiladi degandan gap qildi. Shu haqida gap qilamiz. Keyin Yajmaj devor haqida Abdulla Zufar gapirgan ekan, shu 5-6 yil qancha bir kelalnim Zulqarnayn haqida gurung qilamiz. Bu zarur temalar, shu kunning temalari. Abror Muxtor Ali ham kecha Tojikistonlik bilanki men qonuniy unaqa men jinkashman deb gurung qilib haqida gurung qilamiz. O'zim hayotimdan birikda shu haqida ham gapiraman. Inshaalloh yodimdan chiqishi ham mumkin, boshqa men kallamga abastrinadigan narsa bo'lyapti. O'sha yanki virus nerv tomirlarni yeb ketgan, birovlarga yarasi ketgani bilan ham hamma yoqtirasi oqib ketganida inshaalloh qancha vaqtga nerv tomirlar o'ziga kelguncha og'riqlar boshqalar bo'lib turibdi. Xotira ham unchalik pand berishi mumkin. Bismillahirrohmanirrohim. Avvalambor bilgan eshitganlarimdan gapiraman, Qur'on ostidan gapiraman. Asosan mana shu dunyoga bizlar gapirib o'tish uchun kelamiz. Alloh taolo bizlarni yaratdi. Mana shu yer yuziga yashaymizmi, gapiramiz, har xil gapiramiz. Firqalar bo'ladi. Masalan, Abdulloh domla aytgan ekanlarki, masalan, Tavrotda kitob berilganlar Muso alayhisalom qavmi 71 ta firqa bo'lgan bo'lsa, Iso alayhisalom 72 ta firqa bo'lsa, mana Muhammad Rasululloh sallallohu alayhi vasallamning ummatlari 70 firqa bo'ladi degan ekanlar. Mana shu men ummatim deganlar 73 firqa bo'ladi degan bo'lsalar, 73 firqaga turibmiz. Bu firqalarda hammasi la ilaha illalloh deydi, Muhammad Rasululloh deydi. Shu kamomati ham bu, boshqasi ham bu. Bizlarni sunna o'rta Osiyo mazhabimizni ham gapiryapti. Chetkilar vaqt qarab hujum qilyapti, baxtkilar vaqt qarab hujum qilyapti. Odamlar prezidentga qarab hujum qiladi, boshqa deydi, tog'ut deydi. Bu islomiy bo'lish kerak deydi. Ha, islomiy bo'lish kerak, albatta. Buni qanday qilib tinchlik yo'li bilan hal qilish kerak. Masalan, YouTube'ga yozsanglar oxirgi zamonga 5 kishi chiqadi dedi. Bu qahtonlik kishi birinchisi edi, Usama bin Laden o'tib ketdi bu. Masalan, Abdulla Zufar shunchalik men Mahdiga ergashaman, unaqa detallarga men nechta kommentariy yozaman. Baribir gapidan qolmaydi. Men shunaqa mullalar ketdan ergashib yurgancha men tasdiqlatadigan. Men shu yahudiylarga nima qilsammi deydi. Chunki o'sha yahudiylar bir ilm fanni o'rganadi ham, bir ishni oxirigacha yetkazadi ham ular. Yana kim qanchadan qancha payg'ambarlar o'shadan chiqqan va yana ular Mahdining bitta sifatlari beti yahudiylarga o'xshaydi, basharasi deyilgan. Keyin men yana aytamanki, Alloh taolo xuddi jannat va do'zaxni yaratganday turli sifatlar berganday unga Mahdining ham sifatlari turlicha, ya'ni yevreylarga Mashiach degan bo'lsa, bitta odam bu hammasi Mashiach keladi, kutinglar degan bo'lsa, u yangi islom diniga, xristian diniga ular Iso alayhisalom diniga ikkinchi marta keladi degan bo'lsa, ular ham firqa bo'lib ketgan, ba'zisi keldi deydi, ba'zisi keladi deydi. Masalan, bu nimaga aytgan bo'lsa-ki, musulmonlarga Mahdi haqida hadislar va mutawatir deysan, masalan, hech qachon uni rad qilib bo'lmaydi deysiz. Masalan, Mahdining kelishlari haqqiga Mahdi boradi, Arabistonga jang qiladi, firqalar bilan 72 ta firqani qilishdan o'tkazib, bir-birini go'shini yedirib, chopib taylab basha qiladi deganicha qancha yil o'tadi. Menga Nuh alayhisalomning umri berilmagan, menga borinki 5-7 yil umr berilgan bo'lsa, o'sha yangi xalifalik qiladi yo boshqada. Men o'sha saylanganman, 40 yoshimda saylanganman, Alloh taolo tomonidan saylanganman. Menga xalifalik vakolati berilgan. Yangi nima deysizlar, qahtondan keyin quljacha chiqadigan, men yana takrorlab aytaman. Nay qul degan shirin tovushdan baland degani qachonki baland bo'ladi, ya'ni internet orqali da'vat qilish bu shirin tovushdan baland bo'ladi. Dunyoni hamma yoqdan teshib chiqadi. Sanlarga O'rta Osiyo xalqlari Yevropaga ishga borishib,
Sanlar mani bo'ynamasang, menga ergashmasang, bo'ysunmasang, yordam qilmasang, hech bo'lmasa bittadan kommentariya bilan yordam qilib, mana shu yerdan mahsi chiqdi. Biza yuraveramiz demasang, hech narsa surilmaydi. Menga farqi yo'q. Nuh alayhisalomdan yuraveraman. Albatta inshaalloh g'oliblik men tomonga bo'ladi. Chunki Nuh alayhisalom yerga ekan 1000 yil da'vat qildilar, suvga bostiradilar. Ba'zilar Mesopotamiya tekisligini, Dajla Frot daryosi aralig'ini suv bosgan balchiq o'sha 2,5 metr qancha balchiqlar bo'ldi, hozir ham ko'lyapti. Yangi Ur qavmini o'shalardan topgan nimalari. Ba'zilar yer yuzi deydi. Men gapiradigan temalarni 1000 ta tema haqida gapirishim mumkin. Valaqlab mana bu soatlab gapirishim mumkin. Nima o'zgaradi? Vaqtimiz ketadi. Vaqting ketdi, naqding ketdi degan bu maqol bu mana shunaqa. U yangilaring ham vaqtlar o'zisha vaqtlar yurgan bilan hech narsaga erishmaysanlar. Qachonki mana bu ahli kitob bilan birlashishimiz kerak. Alloh taolo biz bir-birlarimizga tamassukxo'r deysa, ya'ni bir-birlarimiz rizqimiz ustimizgadir. Ya'ni din tarafdan ham bir-biring bilan birlashsang, ahli kitob bilan birlashsak, inshaalloh bir narsaga erishamiz. Bu Yajji Majaqqa yangi Zulqarnayn gapirgan, yo'la devo berganini gapirgansan. U o'sha bizlarning qavmimiz past demoqchimisan, aqli past boshqa. Alloh taolo bizlarga sokinlikni bergan, tinchlikni bergan, shukr qilishni bergan. Inshaalloh bu Alloh taolo hammani himoya qiladi. Kimgadir bir davlatga oltin yaratgan bo'lsa, kimgadir uni ishlab chiqarishini yaratadi. Shunaqa qilib hamma davlatlarni bir-biriga rizqlantiradi Alloh taolo. Bizlarga o'sha yerdan rizqimizni beryaptimi? Chet davlatlardan Allohga shukr, o'sha dollarlar oqib kelyaptimi bergan. O'sha yangi islom O'rta Osiyo 73 ta firqaynash O'rta Osiyo mazhabi dinini yoyishlikni buyurgan. Men bilan tortishib o'tdim, chiqaysing, baribir so'kinaman, basha qilaman, chunki dabbatil arzi joyiga turaman. Lubboy usti bilan san palonchi pistovadan men bilan talashishing uchun san Qur'ondan, hadisdan palonchini o'qiganmisan, pistonchini o'qiganman, san bilan talash befoyda deb o'tirishing menga qizig'i yo'q. Men o'qimaganman, oddiy inson bo'lganman 40 yoshimgacha. Hamma shu insonlar qatori yashaganman, lekin Alloh taolo menga xalifa qilib sayladi, boshimga problemalar tushdimi? Bir yo'lni fitnasi degan hadis turibdi. Alloh taolo aytgan, Payg'ambar Rasululloh sollallohu alayhi vasallam aytganlarki, men o'zimdan eng katta fitnani qoldiraman, bu ayol fitnasi deganlar. Ya'ni dunyoni tinchlik qutqaradi, go'zallik qutqaradi, sevgi qutqaradi degani mana shu yerga turibdi o'sha. Tinchlik yo'li bilan da'vat qilaman. Ya'ni nima uchun? Mahdi agar urush qilib, sanlar aytganday qasara qisir o'ldirish qilsa edi, Makka ga borsa edi, u narsalarni yangi Usama bin Laden ham qiluvdi, yangi o'ldirishini, qirishini, porlayni, nimaga erishsa, hech narsaga erishgan yo'q. Ahli kitobga islomga kirishimizga qanaqa yo'l bilan bo'ladi? Tinchlik yo'li bilan. Va'da qilingan marhamat kubrolar bo'lyapti, janglar bo'lyapti, yangi Isroilga ham bo'lyapti, Falastinga mana rasul chiqyapti. Nima yordam qilasan? Hech narsa yordam qila olmaysan. Vaqtlashdan tashqari hech narsa qila olmaysan. Men ham sanlar qatori qurvoqqa men vaqtlayman. Shuning uchun hamma qurvoqqa sanlar manlar qatori shu vaqtlaganimiz mos qurvoqada meni saylagan Alloh taolo. Ya'ni mana bu yer yuziga ham xalifalikka ham mos qilib saylagan bu ayolga nisbatan ham ayol bilan yoshligini berib qo'ygan, yigitga ham yachagan, yoshligi o'tib ketgan qarri menga hech narsa qolmadi. Rasululloh sollallohu alayhi vasallam aytganlar, yosh bo'lsa edi bir yashasa bo'lardi, lekin men hayotimga ham Allohga shukr, bu hayotimga ham chiqilib farzandlar bergan Alloh taolo, yaxshi farzandlar yashagandim, Xudoga shukr. Yaxshimi yomon farzandlar birinchisi 9-mayga tug'ilgan bo'lsa, u g'alaba kuniga tug'ilgan, ya'ni mana shu Esterda yana qayta tiklanish haqida gap boryapti. Ikkinchisi Laylatul Qadrga kechasiga tug'ilgan, ya'ni Laylatul Qadr kechasi 26-27 o'tar, kechasiga tug'ilgan. Shu belgilar sizlarga ba'zilar kun, ba'zilar o'rtancha kun, oxir kun atsang, Laylatul Qadrini shunday kechasini bildirib, shunday 26-27 o'tar kechasida bildirib qo'ydi. 7-noyabrga tug'ilgan 3-farzandim bu ma'nosi o'sha yangi ulug' oktyabr kechasiga tug'ilgan, ya'ni o'sha Alloh taolo borligini bildiryapti. Razbo so'zingga Alloh bor deyapti. Bor o'zbek tiliga raz bir raqami. Alloh qayerda boshqa sanlar men bilan sport qilasan, ularga tiqayaraman. O'shanaqa temalarga kirmaganing yaxshiroq. Lekin sanlar albatta men bilan talashib tortishadigan bo'lsang, Alloh hamma yerda, Alloh qalbimizda, dilimizda, hadisga ham aytilgan, shoh tog'laringizdan yaqinroqdaman deb oyatga ham aytilgan, yerga ham osmonga ham deb talashib tortishib ham o'tirmada birlashgan, mana shu o'rtasida din mazhabiga birlashgan. Ya'ni nima jin kashaqqa gapirsam ham o'zini chet tillarga o'qiganman, boshqa olimlarni Abror Muxtor bilan gaplashibdi, Ali bilan. Abror Muxtor Ali to'ppa-to'g'ri gapni aytib qo'ydi unga. Men kimni to'g'ri bo'lsa to'g'risini aytaman, noto'g'ri bo'lsa noto'g'risini aytaman. Meni ham ukam musulmon deb ukam, men ham musulmon bo'lib tug'ilganman. U ham men otim sunnatulloh, yana bitta otim bo'lsa, men sunnat, ya'niki hadislarda eng sanlar zaif
bitta mablag' sifat nima degan gapi achchig'im chiqadi. Hadisdan gapirmaylar, bu men mazhabga turibman degani uchun gapiraman. Menga farqi yo'q. Xohlaganimdan so'qaman, sen so'kingansan, sendan battar qilib so'kinaman. Nima deyapsan? Qora bayroqli haqidagi hadisda aytyapti, bu davlat haqqi, ham bir jamoat haqqi ekan, sochlar uzun bo'ladi, kunyasi shaharlar nomiga bo'ladi. Bitta savol bergan ekan, senga aytyapsanki, o'sha agar hadis bo'lsa deb aytyapsan. Hadis emay nima de shunchaki joyigacha keltirib, vaqtigacha zamonasiga olib kelgan qora bayroq. Qora bayroq bu motam ma'nosini beradi. Ya'ni qahtonlik kishi Husan billardan uni tushunib o'zing aytgansan. Internetga mana bir ko'rdim, topdim, ruschasi ham bor edimi? Topmayapman. U qora bayroqni 3 kun olib kelib beradi Husan billardenga. Tush ko'radi yoshligiga, ya'ni bayroqda bor bir otliq keladi, otlikni deb o'sha tushi. Mana bu bayroqda bor Mahdiga borib bersan, Usama deb aytadi, 3 kun tush ko'radi degan. Keyin shu bilan yangi jihodga chiqib ketgan u. Chunki u kella bera o'lla tushlar ham bu vahiydan qiroldan biri yoki 70 dan birimi deb hazilga ham kelgan ekanman. Shunday gap, vahiy tugagan bo'lsa ham mana shunaqa belgilar orqali Alloh taolo bildiradi. Ismlar orqaga ham masalan, men daryo qo'ygan edim, o'g'limni daryo o'qib ketdi deganday, sen o'zing ham ismlar haqida ham gapiribsan. Muhammad Ahmad so'zlariga yangi Ahmad Sharam o'shalarga bilan yaxshi Saudiyani nimasi ism yozibsan. Men oltim shuhrat bo'ladi. Men Mahdi degani, men shuhrat degani. Zramiyatni silov bo'ladi. Ya'ni Rossiya qishloq mol boqarlar boradi. Mana shu hadis qishloq mol boqarlar katta-katta imorot quradi. Rossiyaga biz borganimiz haqida gap ketyapti. Rossiya landishkuri bilan nomlanadi. Land degani mamlakat, to'ycha ruscha o'zbekcha so'zlar qo'yilgan ma'nolardan to'yib beraman. Odamlarning harakatidan topib beraman. Nima gaplar bor, nima men sanlarga o'xshab, yana 40 yil o'qisam, 50 yil o'qisam, men sigaret chaqib, boshqa chaqib miyam ketdi o'zi. Men o'zi yoshligim ketdi, o'zi qarigan sari miya ishlamay boraveradi, borgan sari meni miyamga hujumlar bo'laveradi. Ana kinoga o'xshab bugun yozib olib yetdi, nima qilishim kerakligini qaytadan gapirishim mumkin, lekin Alloh taolo Mahdi degan hidoyatni berib qo'ygan, menga yo'lni rostini Alloh o'nglab qo'ygan. Senlar aytganda jin bor, tanaga atsang bor. Ya'ni bizlarda ya'ni jinlar gapiradi, belgi qiladi. Masalan, menga yoshligimda onam bo'lgan paytlarga qorniga qaradi edi. O'sha nima uchun o'ldi, nima 10-sinfga, 9-sinfga, 16 yoshimga bo'lsam, hayron qolgandim. Nima bu qorinni ko'rsatyapti deb. Qorin katta, qarin degan ma'noni beradi. Qarin degani bu davr degani, ya'ni 40 yoshimga saylashimdan oldin shuna o'tirganimizda bir kapponni tagiga qallasan yoningga, atrofingga qara dedi. Ya'ni joning joyiga turibdi hamma narsa. Sen jinni emasan, kallang shunga tushungan emas, aqlingga shunga. Turkitib tepaga qaradi, hem o'qishida turibdi. Bir narsa mana qora narsa, qop-qora narsa bo'lib turibdi. Keyin onam shakliga keldi, ko'krak qorin ma'nosi berdi. Qarin degan shu davr keldi deb tushuntiryapti. Ko'krak ma'nosi baxt, ya'ni islom dini bo'lishi, Alloh taolo yerga islomni berishi, tinchlik yo'li bilan berishi, yerda Alloh man qilgan harom narsalarni yo'q qilishi, ya'ni aroq, sigaret, prosenlar, foshabozlik, kazino, qimor, mana bu behuda dendi-pendi, mana bu telefondagi har xil o'yinlar, yosh yigit, katta yigitlar o'zi mana shunaqa narsalarga berilib ketyapti. Ana shu gomopomlarning hammasini ko'raman. Shunaqa gurung qilsa, shu tagiga qarab boraman, shunaqa internet o'yinlar, qaydiki lav o'yinlar, bekorchi o'yinlarga kirgan o'shalar gamolar ko'pini ko'raman. Tavba, astag'firulloh, astag'firulloh. Shuning uchun vaqtni zo'y ketkazmaslik kerak. Qora bayroq degan ma'nosi, qara bu motam ma'nosini beradi. Ergashsang yaxshi, ergashmasang motam hamma yoqqa bo'ladi. Yer ahliga ham inshaalloh O'zbekiston tinch, O'rta Osiyo tinch. Senlar prezidentini ham yomonlading. Prezidenting masalan tovuq boqar deb yomonlagansan, o'shani gapini ko'rdim. Endi o'sha nimaning tagiga qo'ygan, ma'qullagansanlar. Tovuq yomonmi? Tovuq uyingga boqsang, mana tabiiy giyohlardan yegan tovuq tuxumi qanday yaxshi bo'ladi? Qanday ukolemagan uyiniki tovuqlar qanday yaxshi bo'ladi? Meni qo'shnim tovuq boqadi, indik boqadi. Havasim keladi, juda o'zi yetishtirib yeydi shuni. Sotib olib yeysan, qanaqa narsalar sotib olib yeysan bozordan. Mana Rossiyaga bordim, Ruslar ham beda bo'lib yomg'irga yayratadi, qurimaydi, salqin joyi. Ya'ni qishga beramiz deb, qishlar qancha uzoq bo'ladi. 4 rublmi olardik mahalliy tovuqni tuxumini. 1 rubl ham turmaydi, qancha kopek turadi o'sha nimani tuxumi, shu fabrikalar tuxumi. Tovuqlar qanaqa ahvolga boqiladi. Uyga qanday yaxshi boqiladi, shuni hajm qilinglar. Limon yetishtirsan, hajm qilinglar. Yong'oq yetishtirsa, hajm qilib o'tiribsanlar. Bu nima uchun hajm bo'ladi? Poshshalar hajm bo'laveradi menga. Boshqa prezidentlar bir-biriga bog'lib, bizlar Rossiyaga qaramday bog'libsak, Rossiya ham, Amerika ham kimga qaram? Allohga qaram. Alloh taolo qiyomat soati Iso degan joyga yetkirdi. Mana shu yetib keldik, mana shu qiyomat soatiga qasam ichaman deyman. Naml sura
82-oyat Zuhruf sura 61-oyatga yetib keldik bu. Bu davrdan o'tish uchun nima qilish kerak? Ma'diga bo'ysunish kerak. Yevreylar bilan bir ahli kitob bilan birlashib islom dinini da'vat qilish kerak. Qo'lingdan keladimi? Arablarga ayt, vaqtim keldi deb. Ruschani bilasanmi? Yevreylarga ayt. Nima qilasan? Yevreyni o'ldiraman, boshqa qilaman deb. Men sani kommentariyangga bir yevrey qo'ygan o'zbek kerak, yahudi qo'ygan o'sha Tavrotdan qo'ygan oyatlarni qo'ydim. O'qidim, mana o'shani bera bir anaqa qilib ekran yozuvini qilib qo'ymoqchi bo'ldimmi, yana qidirib yana topib, lekin gap bilan gapirib qanaqa video montaj ishlashni uncha bilmayman, men to'g'ridan to'g'ri gapiraman. O'sha Alloh oyatlari bor, va'dasi bor, ularni Tavrot kitobiga va'da bergan. Buzilib ketdi deysan, Nasroniyda buzilib ketdi deysan, Alloh taolo vaqti bilan buzaveradi. Nima uchun? Chunki Alloh taolo Qur'on Karimni va'da bergandi, saqlayman deb shunga olib kelib, ularning kitoblarini buzib olib kelib mana inshaalloh mana oxirgi Muhammad Rasululloh sollallohu alayhi vasallamga berilgan Qur'on Karimni nima qildi? Qur'on Karim va'da berdi, shuni saqlaydi. Endi Qur'on Karimni saqlar ekan, hasliga ergashmayman deyotgansan, lekin bizga O'rta Osiyoning mazhabini olishlik berildi. Hazrat Nomon ibn Sodiq kishining mazhablarini va yana hadislar sahih deysanmi, zaif deysanmi, hammasiga bir ma'no turadi. Men xohlasam men ertalardan ham gapirishim mumkin, anekdotlardan men san qayerda turganim gapirishim mumkin. Masalan, Alpomish haqqiga rivoyatlar bor, yana Yevropalarga ham chiqqan uni haqqiga rivoyat. Alpomish degani Allohning yordami turadi. Alpomish Allohning yordami. Masalan, bizlarga ham O'rta Osiyo ham butun yer ahliga Alpom ish deyapti. Alloh pom yordamchilari ish, Allohning yordami ish bilan keladi deyapti. Ya'ni Rossiyaga ish bilan boryapsanmi, tinchlik yo'li bilan mana shu bilan Alloh taoloning yordami keladi deyapti. Yana aytibdi, Alpom deyapti, Allohning pomi yordamchisi, pomochnik deyapti. Va degan bir yonifdan turgan ayol bilan shuhrat mana shular deb mana shunga kelyapti. Oybarchining ham so'z bu kerak bo'lsa, bar Chin deyapti. Chin Xitoy turadi. Xitoy yuzga dog' bor deb shu bayon turgan ayol haqida turibdi. Qayerda o'sha ayolni tayin tayiga degan gap turibdi. Qayerga desang, o'yini cho'nika solib beraman dedi. Masalan, cho'nika qo'ysang suv. Tavba qilaman, astag'firullah, mana berganman har xil yomon so'zlarni aytaveraman, so'kinishi mumkin ayollar turadi, lekin har xil sirlarni fosh qilaveraman. Lekin nima uchun maqsad turibdi? Maqsad yer yuziga islomga kelishligi. Avvalambor maqsadim shu. Allohning maqsadi bu. Menga turgan jinlarning maqsadi bu. Jin bor. Jinlar biladi deysan, boshqa qiladi deysanmi? Jinlar nimani xohlaydi? Yer yuziga islom bo'lishini xohlaydi. Sen jindan qo'rqma, Alloh taoloning bandalari ular. Bandalar bizlar ham bandamizlar. Yerga dushman holatga tushingiz deb ularga aytilganmisa ham ma'lum muddatga yashashlik, bizlar insonlar ham bir-birini go'shiydi. Senlar firqa bo'lib bir-biringni go'shiyapsan. Mana shu davlatlar chegara qilmasa, senlar Afg'onistonni kunni qilasan, qilmaysan, bilmayman, bir-biringni o'ldirib ketaverasan. Mana Buxoriy deganingni chet elga otganini ko'rdim, beldan qo'yib pistolet olib kelib otgan. Xuddi shunday tavakkul qilaman deysan, olimlar o'ldirilaveradi. 100 yilga bitta olim kelsa, o'ldirilib ketaversa nima bo'ladi? Alloh taoloning va'da qilingan vaqtgacha o'lib keling. Mana qiyomat soati Iso degan vaqtga turibmiz. San Iso osmondan hech qanaqa Iso tushmaydi. Meni tanamni olib borishi mumkin. Uni ruhini olib kelib bir guvoh o'tkaztirishi mumkin, Alloh bilguvchi yana. Lekin mana shu soatga keldik. San hech qanaqa Dajjolni o'ldirmaydi. Dajjol yo'q narsa, ya'ni u hadisga aytilganki, Abdullah ibn Amr aytgan hadislarga nima uchun Dajjol yo'q? Aytganlarki, men Rasululloh sollallohu alayhi vasallamning bir hadisini eshitdim va uni bir umr esga saqladim deganlar. Ya'ni qiyomat alomatlaridan eng katta alomatlardan biri quyoshning mag'ribidan chiqishi, ikkinchi esa Dajjol deganlar. Dajjol demaylar. Ikkinchisi Dobbatul Ard deganlar. Ya'ni quyoshning mag'ribidan chiqishi bu g'arb mamlakatlar islomga kirishi bo'lyapti. Mana shu kecha kunduz bo'lyapti. Ya'ni shuni haqqa da'vat qiladi. Kim da'vat qiladi? Men da'vat qilaman. Dobbatul Ard, men turman Moskva kalligasi, Moskvaga kalunga deb Alloh meni nima qilyapti? Qarshi kalligasi unga qarshi. Ya'ni geyra-pera harom man qilingan narsalarga qarshi turganini bildiryapti. Chashma kalligasi chashmani suvda pok kalunga deyapti. Mana gap ketyapti bu shaharlar bilan Alloh taolo belgilab shaharlarning nomi, dunyodagi hamma shaharlarni kalliga qo'ysang, qishloqlarni qo'ysang ham mana qilmay bitta ma'no kelib chiqaveradi, farqi yo'q. Alloh taolo shuni ijod qilgan. Qani endi bo'ysunasanlarmi? Menga bir-ikki bo'ysunasanlarmi? Men yordam nimalarni yevriylardan so'rayman. Farqi yo'q. Alloh o'zi qiladi bu hamma ishlarni, lekin bizga gapirib o'tishligi bor. Bitta gapirishim mos qurvaqasiman, ya'ni kun tabusin degani kun degani shu kunlar bo'lsin, tavusha yaxshi kunlar kelsin, ya'ni mana shu Qur'on, islom, hadis bilan bo'lsin degani. Tezlatsa qanchalik shuncha yaxshi. Bir-birini so'kib yurmaysan. Ya'ni mazhab talashib, bir-birini o'ldirib yurmaysan.
o'rtachasini ushlanglar nima uchun aytdilar? Mana shu o'rtasida din mazhab. Bu nima Osiyodan tegirmon degani? Sanlar nima qilyapsan? 2 marta 20 martadan borib aylansang ham hech narsaga erishmaysan. Oyatlar bor, duolar bor. Robbana duosini bo'yinga o'tirib aytsang ham u Qur'on Karimga aytilgan, masalan, Alloh taolo aytganki, Muzdalifaga chiqib duoni o'qiysan, 2 dunyo yaxshiligini degan duo qilsang, Alloh taologa yaqin bo'lasan. O'sha paytga duo qilasan, inshaalloh Alloh taolo senga 2 dunyoni beradi, yaxshiligini. Lekin faqat dunyoni so'rasang, Alloh taolo shu dunyoni ham beradi. Alloh taolo shu dunyoga namoz o'qimasdan shu dunyoni so'rasang, Alloh taolo mehribon rahmini beraveradi. 2 dunyoning manfaatini so'rasang, yana ham yaxshiroq bo'ladi. 2 dunyoning manfaatini so'raslik Dajjal bir ko'zligidan mana shu dunyoga yeb ichish, mana shu dunyoni yaxshi qilib qo'ydi. Buni kim yaxshi qildi? Alloh taolo qildi. Sanlar yevrilaringga, yo amerikanslaringga, yevropalaringga, Xitoyga aqlli kim beryapti? Alloh beryapti. Bu Alloh yaxshi yomon yo'llarga ilhomlantirdi degan, Alloh taoloning o'zi ilhomlantirdi. Nima uchun musulmonlarni xor qilib qo'ydi? Musulmonlarni o'sha davlatlarga borib islomni da'vat qilish, sanlar qo'yini bo'yniga narsa da'vat qilish. Olibsanmi Abdulazizlardan ilm olibsanmi? Ilm olganmisan, o'sha yerga da'vat qilasan. Bitta Rustoyga ishlaysanmi? Rustoyga ovqat pishirib berasanmi? Kirini yuvib berasanmi? Xotin kishi bo'lsang ham o'tirib kitob o'qi, amr ma'rufiy qilgin, da'vat qilgin, islomga kirgin, bismillohni yedirgin. Erkak kishi bo'lsang ham xuddi shunday. O'shani bazasiga borib ishlayapsanmi? Aroq, narkotiklar haromligini ayt. Bazasidan chiqib ketib shunaqa narsa bo'lmasa ishlasang, bu narsalar sotilishi harom degan. Sandan yaxshi biladi xristianlar haromligini. Sandan yaxshi amal qiladi, mendan yaxshi amal qiladi. Alloh taolo meni boshimga ko'proq sinovlar tushirgan. Masalan, musulmon meni ukalarim kasal bo'lgan, urug'larimiz ko'pchilik kasal bo'lgan, ruhiy kasal bo'lgan. Musulmon ukam kasal bo'lganda, masalan, mendan bo'ladigan voqealardan 2000-yillarga bo'lgan nima bo'lsam yaxshigina pul topardi. Alayskilarga ishlardi. To'lqin kelyapti deb qoldi. To'lqin kelyapti, yana tushunmadik. Qancha chop-chop qildik, kechalari yotmay boshqa qilib oqibat ruhiy bandsaga turibdi. Men vaqt keldi 2007-10-yillarga Rossiyaga borib ishladim, 1-3 marta. To'lqin komil degan balalar bilan ishladim. Mana to'lqinim komil, to'lqin degan ma'noni beradi. Uni dostonida kamolan deydi, kamolotga yetgan to'lqin ma'nosini beradi. Ya'ni vaqti bilan sanlarga chiqish qilaman, gapiraman. Alloh taolo bir o'nglagan gaplardan gapiraman, inshaalloh. Alloh meni sharmanda qilsa qiladi, lekin Alloh taolo inshaalloh yer yuziga islomni g'olib qiladi. Bu haq narsa qiyomat vaqti esa degan joyga keldik. Inshaalloh qanchalik tez islomga bo'ysunsang, o'zbeksan firqani yig'ishtir o'rtasida din mazhabini rivojlantirib, men san 1,5 yil allinkini kovlayapsan. Men senga million yil allinkini kovlashim mumkin. Men shohidi deyman, Alloh taoloni qanday qilib yaratdi, loy bilan ish qilib kulol bo'lmayverib yaratib qo'ydimi, yo'qmasa men yer dastlab suv edi degan Alloh taolo Qur'on Karimga. Men insonni yo'qmasa men haq bilan yaratdim degan. Men dunyoni haq bilan yaratdim degan. Dunyoniki hamma narsalar yangi million yillar bilan, ya'ni aytayapsan o'zing ham gapiryapsan 13 milliard yil, 13 milliard 700 million yil alla mana hech narsa yo'q edi deyapsan, yana 20 milliard yil yashaydimi, yana porlash bilan deyapsan. Ana shunaqa yer, yana inshaalloh yer ketaveradi. 4 milliard qancha yil yerda umri bor, inshaalloh yer qanaqa bo'ladi? Har bir qarchi yer masjiddir deyarlar. Mana shu hadis masjidlaringga yozib qo'yilgan keladi. Masjidlaring eshigiga yozib qo'ygan. Farosat qilmaysanlar, har bir qarich degani bu faqat musulmonlar namoz uchun o'qish uchun emas. Ya'ni yaponlaring, xitoylaring, ahli kitoblaring islomga kirishligi, yerizdan har masjid deganing masjidni nosini sigaretini tashqariga bekitib kirasan, masjid xuddi shuni dunyoviy ishlardan gapirmaysan, Qur'on hadis gapirasanmi, masjid ichiga mana shu yer ham xuddi shunday bo'lishi kerak. Yerga ham bitta muomalang mana shunday bo'lishi kerak. Aka singillar bir-biriga qo'shnilaring, boshqalaring bilan muomala bo'lishi kerak. Ahli kitoblar bilan ham nima uchun yangini gapirabsan, Zulqarnayn bor devor qilib qo'ydi. Alloh taolo bir belgi berdi, uni musulmon qilib berdiki, g'idir-bidir gapni bilmaydi deyapsan, bizlar O'rta Osiyo xalqini o'sha yangi Xitoylarni oldini yopib qo'ydiki, u devorlikni buzish. Bu zamonda Alloh taolo bir buyruq qilsa o'sha payt bizardi. Alloh taolo u yerga shunchaki muddat berdi, mana shu qiyomat soatgacha. Qiyomat soati deganga Alloh taolo ularni ko'paytirib, Yajuj Majuj qavmini, ya'ni Xitoyni ko'paytirib 1,5 milliardga borib qo'ydi. Hindistonni ham 1,5 milliardga borib qo'ydi. Qarasang maymunga sig'inadi ular, rammi, shammi, qaysi go'r narsalarga sig'intirib, ular allohlarga sig'intirib qo'yadi. O'rta Osiyoning mazhabini juda chiroyli amallarga, Qur'on hadislarga amal qiladigan qilib, inshaalloh juda yaxshi bir amallarga olib kelib qo'ydi. Mazur bo boshqalar deysan, chiltan-piltan deysan, u narsalardan inshaalloh toza bo'ladi, inshaalloh. Alloh taolo
rahm va shafqat qiladi inshaalloh. Lekin har narsadan so'rasang ham o'sha narsaga toshga sig'inasan, boshqaga sig'inasan, Alloh turadi orqasiga. Alloh mehribon va rahimli islimi bor. Qur'on Karimga necha marta kelganmiz Alloh taoloning o'zi 114 martami o'sha oyatlarga 113 ta oyatga bismillahir rohmanir rohim bilan boshlangan. Ya'ni mehribon va rahimli Alloh nomi bilan boshlangan. Faqatgina o'sha jihod surasiga, Tavba surasiga bismillah boshlanmagan davom deysan, urushlar turibdi. Farqi yo'q, urush qilasanmi, qirin qilasanmi, menga farqi yo'q. Mendamgina umrim oz qoldi, men yashab o'tib ketaveraman. Agar bir narsa bo'lgida desa, bo'ysunaman sang o'zingga yaxshi. Agar musulmonman, bo'ysunmay, mana bu like bosmayman, bir-birimni tarqatmayman. Men Abdulazifarman, shaqillatib vaqillatib yuraveraman Qur'on vaqidan baqidan men mingtani undan kelgan qavli bilan, mingta hadisni bilaman, kapanimma bilaman yuravergin. Buxoring ham unaqa Ibn Sino manaka deb o'zbek tojik bir-biring ustingdan nima qilib, men Ibn Sinoni ham kerak desa, ana ko'tlar haqqiga gapirgan, bitta kitobni o'qiganman. Ko't yerga kishi orqasiga qilsam mana bunday zo'r bo'ladi, foydalar bo'ladi deyapman. Senlar odamga sig'inma, Xudoga sig'ingin. Avvalambor. Xohlagan bitta shayxingni ko'tini ochib taylayman. Astagfirullah min kulli zamba. Men albatta ana shayxlardek yaxshi chiroyli gapirishni xohlayman. Lekin men dobbatil arz joyiga turibman. Nima uchun dajjal yo'q desan, dajjal chiqadi bir kunlik deysan. Dajjal mana shu demokratik tuzum yelkasida tog'dek non bo'ladi, non oylik yoki boylik tog' milliard tonna bo'ladi. Bitta odamning ko'tara olmaydi, ko't bo'lib qoladi tavba qilib. Astagfirullah yevreyingmi boshqang. Qanday ko'taradi bitta tog'dan nonni, qanday non tugamas nonu. Tarqatadi masalan, unga yergashlarga tarqatadi. Boylik, oylik yergashadi, xazina, dafinalar yergashadi. Qaysi odamni ketdan yergashyapti? Mana pasiboklar qilayotgan 200 milliardmi, qancha milliard 14 milliard qanaqa milliard dollarsi bo'lyapti. Bittasini o'qidim mana bu yana Elon Musk deysan, anaqalaring baribir Elon xazina dafinalar yergashgan bilan tillarni olgani bilan menni jannatim bor, do'zaxim bor, unaqa hukm ola olmaydi u. U tuzum bu, insonlar o'zi xohlagan tuzum, yergashgan tuzum. Mana musulmonlaring o'zing kerak desa yopishib boryapsanmi, Amerika yaxshi deyapsanmi, Shveysariyani maqtayapsanmi, shunaqa yashashni xohlayapsanlarmi? Ujusanlar o'shanga tobeysanlar. Qur'on hadisda yo'qlamay qo'yding, namozingni o'qiysanlar, mana oilam tinch bo'lsa deb o'zingni bolalaringga Qur'onni o'rgatasan, qizlaringga o'rgatasan, mana shuni deb turib olasan, urib surib mana shuni yodlatib, majburlatib bir kompyuterdagi. Lekin Alloh taolo albatta qaragan chog'iga shundaqangi aqldan yodingdan chiqartiradi. Jamiyating islomiy bo'lsa qanchalik yaxshi bu. Jamiyating lekin o'sha hadis zaif deysan, boshqa deysanmi, inshaalloh yer islomga kelgandan keyin Alloh taolo olib boraveradi. U zaifmi, hadismi, ertakmi farqi yo'q. Uni yevriy to'qiganmi, boshqa to'qiganmi? Hadislar vahiy bilan kelgan. Inshaalloh shunday bo'ladi. Qur'on va hadisga turishligimizni Alloh taolo beryapti. O'rtasida din mazhabiga turishligimizni Alloh buyuryapti bu. Dobbatil arz haqqiga gapirdim. Ya'ni dajjal haqqiga gapirdim, Yajmaj haqqiga gapirdim. Qara bayrog'ing shu, qara bayrog'ing araqqa yasan. Hadis bo'lsa deb gapirsang, men so'kinaman. Shunaqangi so'paman, arqalingdan, og'zingdan qilib so'kinaman, o'zingga kelmaysan. Sen menga qarshi chaqirasan desa, nima qilish kerak? Senlar shiyalarni da'vat qil, mana shu o'rtasida din mazhabiga qo'lingdan keladimi? Arabcha gapirish, to'ycha gapirish keladimi? Men ham to'ycha gapiraman, lekin dada-bada qilib gapiraman. Yaxshiroq gapirayotganmi? Bormi? Yaxshiroq chiroyli so'z bilan da'vat qilish kerakmi? Samarqandliklar bormi? Gapir, shiya mazhabni olib kel, mana shu yerda turibdi-da. Imom Mahdi mana shu yerda turibdi-da, g'ordan chiqishi ham ma'no beradi, g'ordan chiqishi. Ya'ni yashiringan imom degani. Men xohlasam tonib olaman, xohlasam jinnikka solib olaman. To bo'ysunmaguningcha, to o'rtasiyang bo'ysunadimi? Mana bu shayx-payqlaring kallalaringga astagfirullah bo'ysunadimi? Ahli kitoblaring bo'ysunadimi? Ular bo'ysungandan keyin Xitoying bo'ysunadimi? Hind bo'ysunam, to yer islomga kelguncha men umrmoqlicha mana shunda jinni sirab yuraveraman. Xohlasam bekinaman, xohlasam yashnamay Tojikistondagi bittasi bor, eshakka aylanadi, to'la jonzodami? Ana shunaqa hiylalardan bittasi bizga ham bo'lib qolar inshaalloh. Assalomu alaykum va rahmatullohi va barakatuh.